Assalomu alaykum hurmatli podpischiklar. Hyundai Azera degan mashinamizga kelgan ahvoli unaqa xursand qiladigan ahvolda emas. Mana terpila degan o'zimizning fanarimizda bor, o'sha bilan mana ko'rsatib beraman sizlarga. Ahvolni ko'rib turibsizlar. Ish jarayoni bilan natijasini sizlarga ko'rsatamiz. Mana okala uje farqi bor, lekin bu hozir birinchi etap o'tildi. Grubiy chiziqlari baribir qolib ketgan, hozir buni maksimalni olishga harakat qilamiz. Bu hozir faqat blesk bo'lgan. Qaranglar, hozir mana mana bu yerda chuqur izlar qolgan, ko'rayotgan bo'lsangiz, mana mana bu yerda bor. Keyin yana qayerdadir bor, mana mana bu yerda chuqur izlar bor mana. O'yilgan ko'rayotgan bo'lsangiz mana. Xullas, bu yog'ini endi shogird emas, bu yog'ini professional ustakamizda qiladilar. Xullas, nima demoqchiman? Sariyo muzlatilgan sariyog'ni ustidan chizib qo'ysanglar, uni to'g'rilab bo'lmaydi, to'g'rimi? Shukurga qilib. Eritish kerak bo'ladi. Lakan xuddi shunaqa narsa, eritiladi. Eritilgandan keyin azgina o'zini lakan o'ziga surib yoramiz. Endi buni okan biladilar. Qo'llardan keladilar. Ular endi sekret bu, sekret, sekret demaymiz-ku. Bu yerda hozir 17 yillik tajriba haqida gap ketyapti. Rezultatini sizlarga ko'rsatamiz. Mana birinchi etap okamizni o'tib berganlardan keyin ikkinchi etap qilinyapti, eksentrik apparat, vibratsiyali. Bu apparat to'g'risida ma'lumot berib o'tib ketaman. Bu apparat lak qatlamini qizdirmasdan ishlaydi. Ya'ni ikkinchi etap uchun mana men birinchi etapda foydalangandik. Bu grubiy, qalin bo'lgan, chuqur bo'lgan chiziqlarni ketkiziladi bu narsa. I o'zidan mayda ko'zga ko'rinmaydigan chiziqlar qoldiradi. Ana buni ketkizadigan hozirgi ishlatayotgan ikkinchi etap bo'ladi. Bo'ldingmi? Tak, mana mana shuni hozir artib yoradi, sal tinulashadi. Mana ko'rib turganingizdek effekt uje bor. Boyagi yirik, katta-katta chizuvlar, ketmaydigan chizuvlarni okamiz ketkizib berdilar. I hozir bundan keyin gologrammalar qolib ketgan bo'ladi. Endi u lampada ko'rinadi. Bitta hozir unaqa ko'rinmayapti. U uchun yana 3-chi etap o'tiladi. Bitta mashinaga emas, sizlarga gubkaga qiladi. Keyin gubkaga qiladi. Gubkaga qilib, tekizib, tekizib, tekizib. Mana mana shuni yaxshi ko'ramiz, rupessi. Gologrammani zo'r oladi. Mana hozir 3-chi etap ketyapti. E'tibor beringlar, qizil gubka. Qizil gubka bilan qilinyapti. To'liq gologramma olinadi. Nali cho'kli uchun, yengili uchun bitta ma'lumot. Zigzag borib kelinadi. Mana yigitimiz ishlayapti. I qondan keyin bunaqasi borib keladi. Uni ham ko'rsatib yuborasan. Mana. Mashinaq usulda polirovka qilinadi. Zigzag usulda polirovka qilishi bitta sababi hamma tomoni bir xil polirovka qilish kerak. Bitta joyi qolib ketmaydi. Shunda senda qattiq qilganingiz o'zingiz bilib boraverasiz. Равномерно дидю рустасига этганда. Енги сочигимиз билан атып чиқамиз. Сочиқ енги бўлиши шарт. Биз кўпинча полировкадан кейин сочиқларни ўша керамика полировкалардан кейин ишлатиб бўлганлардан кейин сочиқларни яна шу мойкаларга, балон-балонларни, хуллас ёмон ишларга олиб қўямиз. Энг нима деди тоза сочиқларни ҳар доим полировкага олиб қўямиз. Окан телефонлари ҳар доим ашқ билан жирилди. Moshina lekin shisha shop, shisha shop bo'ldi, shisha bo'ldi, shisha. Xristal. Gap yo'q lekin. Tak, hozir bunga keramikasi surib beramiz. Yana ham yonadi. Keramika surishdan oldin, voy, aka ham xalaq beradi deb gapirgani. Keramika surishdan oldin buni yog' qatlamini olamiz, 90% spirt bilan tozalab chiqamiz. Ruschasiga aytganiga обезжиривание deydimi? Yog' qatlamini olamiz, absolyutni toza lak ustiga keyin keramika suriladi. Sizlarga bitta maslahat, oynangiz dog' bo'lib qolgan bo'lsa, 90% spirtda tozalab yuborsangiz zo'r bo'ladi. Aqlli vit qiling-da, aka. Ha, ketdi. Mana keramika surilish jarayoni. Zigzag surildi. Mana mana shu
keramikamizni lak qatlamiga singib ketadi. Keyin ozgina poylab turamiz, xaralashgandan keyin sochiq bilan artib tashlanadi. Faqat bunga yana yangi sochiq oldim. Mana yangi fibralarimizni ishlatamiz, shtub chizmaslik uchun. Qilgan ishimiz bir tin bo'lib ketishi kerak emasdi. Ketdi. Hidi ham o'tkir ekan. Bo'ldimi yechamizmi? Bo'ldi, tayyor bo'ldi. Mana shuncha vaqtimizdan yarim kun vaqtimiz o'tib ketdi. Yana ko'pchilik aytadi, nimaga sizlar 3-4 kun qilasizlar? Bu ish ko'p buni hali. Tak mana rezultatini ko'rsatamasizlarga. Qop ketdi yarim. Farq bormi, yo'qmi? To'g'risini aytinglar. Farq yo'q deganlarga, lekin bilmadim. Nafaqat farq bor. Shisha bo'lgan.